insanlar bu joyga kelib, dam olib, ustalarni ko'rishi bu eng zo'r madaniyat hordig'iga kiradi. Bu eng zo'r. Bu muzeyi jivoyi bu. Assalomu alaykum. Qara qanday go'zal. Go'zal. Bunday qarasangiz bilinmaydi. Agar chuqurroq qarasangiz, buni ichida asar yozsa bo'ladi. Albatta. Agar gapga qo'yilsa-ki, shuncha gaplashish mumkin ekan. Agar qo'yishmasa, 5 minutda sekunda bo'ldi, ana chiqib ketiladi. Lekin gap, ha, qo'yishdiki, yarim soat gaplashdi. San'atni tushunmaganlarda, menimcha biz yarim soat gaplasha olmasdik. Ustada katta gap. Usta o'zi aqlli bo'lsa, o'zi mas'uliyatli bo'lsa, albatta shogirdi shunda talab qiladi. Aholi shunaqa dizil joylashgan joy edi. O'zimdan 1.5 yil davomida mana shu butun qotda majbur qurildi. Islom yo'nalishi bo'yicha qanday buyuk odam bo'lgan bilan so'zib ata mana shu hunarmand bo'lganlari, halol bo'lganlari dunyo shunchun u odamga tan beradi. Ibodatning tagida ma'rifat bo'lish kerak, nur bo'lish kerak. Bilimga harakat qilaylik, sezgir bo'laylik. Tariximizni uyg'oq bo'lib o'rganaylik. Ana shu tarixni yaxshi bilgan odam sezgir bo'ladi. Bu portretni bugun topshirasiz. Bittasini menga berasiz, menga topshirasiz. Shunaqa qilib, men endi ba'zi ikkilarni endi ko'ngil uchun shunaqa etdi, shaklida dedimni. Keyin tashib qo'ydim. 2 yarim soatdan keyin telefon bo'ldi. Qatga olib boraylar. Kim sattın ki? Ayda koyal dedim. Mene ana yapırken yapmadım. Kuvvetken iş bir hıldıydı. Sekretini planımızı fokus uzun bir cümle parasını yapıyoruz. Bu şu mahsus kili bu. Akşa taldı mı az gene? Başlayın seni de bu şey. Ha, de ben nasıl şagirdiz ha? Amlara tilla, amlar kümüş, anası. Şu mayda qilib ishlatilgan. Mana shu ham ikki qog'oz, mana o'rtada mana chiziq bo'ldi, dor. Kitobni varaqdi. Qog'ozining o'ziga 150 yil bo'lgan. Mash qog'oz. Mash qog'oz. Samarqand qog'ozi. Samarqand qog'ozi. Tadbirkorlarga, hunarmandlarga keng yo'l ochish, mana kredit bo'ladimi? Bizning ularga joy berish masalasi bo'ladimi? Bizning ularga inakin o'sha mahsulotlardan quvvat berish darajasi bo'ladimi? Hamma tomonda bizga berayotgan imkoniyatlar yana kengaydi. Pandemiya paytida masalan oddiy hunarmand 100 milliondan oshib pul tushirishi bu yaxshi de. Katta qizim, bu kichkina qizim, hozir bu kichkina qizimda uje qizini turmushga beray deyapti. Hammasi usta. Hammasi mana bular ham hammasi usta. 20 mingcha gaplashdi mana shu yerda. Bizlarga o'rganib chiqdi. 20 mingcha gaplashdi. Yetmadi. Morak bo'lsin. Buyursin ilar. Rahmat. Agar Xudoy taolo men buni yana ro'para qiladigan bo'lsa, o'sha paytda ammo bo'lib qolgan. Sizni men duo qilamodim deb duo qilaman. Shu odam. Bu mana bunda turibdi.